Yanımızda acılarımız var, kuralarımız var, şahıtlarımız var. Apakıyan bulsam, Allah yolu da her meyreden geçirmiş olayım ama ne razı olayım ama geçirdim. O'zbek san'atida yana og'ir judolik. Aziz vatandoshlar, siz ham o'z ta'ziyangizni bildirmoqchi bo'lsangiz, kommentariy qismiga yokida ushbu videoga bir dona like bosib o'z ta'ziyangizni bildirishingiz mumkin. Bilib qo'ying, siz ham, biz ham, ya'ni hamma ketkujidir va kimnidir dilini ortishni o'rniga savob ish qiling. Yaxshi gapiring. Sizdan hech narsa ketmaydi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz ayni onda Max Madiyev kanaldasiz. Aziz yurtdoshlar, bugun yana og'ir judolik va ta'ziya video. O'zbekiston san'atining yetuk vakillaridan biri, kino va teatr aktyori, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Do'stlik orderi sohibi Abdurayim Abduvahobov bugun 57 yoshida olamdan o'tdi. Bu haqidagi xabarning O'zbek kino milliy agentligi matbuoti xizmati Max Madiyev kanaliga tasdiqladi. O'zbek milliy akademik drama teatrining aktyori Abdurayim Abduvahobov 1963 yil 8 avgustda Toshkent shahrida tavallud topgan. U kino va teatr ixlosmandlarining yuragidan joy olgan aktyor hisoblanadi. Muxlislarining sevimli shumbolasi Abdurayim Abduvahobov ijodiy faoliyati davomida shumbola, suyunchi, muhabbat sinovlari, nazira singari ko'plab filmlarda, shuningdek, shaytanat teleserialida ham O'zbek milliy akademik drama teatrida sahnalashtirilgan qator spektakllarda ham rol ijro etgan. Max Madiyev guruh ijodkorlari marhumning yaqinlariga o'z hamdardligini bildiradi va marhumning oxirati obod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin deb qoladi. Aziz vatandoshlar, shu qatorda marhumning so'nggi so'zlarini sizlarga taqdim etmoqchiman. Marhamat. Hozir bu qilibmi yoki bir jahl chiqib yig'ilmasdanmi? Kimdir acılarımızdan, kuralarımızdan, şahıtlarımızdan apakıyan bulsam Allah yolu da her meyreden geçirmiş olayım ama ne razı olayım ama geçirmiş ushbu sözlerinin marhum ketishidan bir necha daqiqa oldin yozib qoldirgan deydi oila a'zolari. Ushbu ovozda kimnidir xafa qilgan bo'lsam Alloh yo'lida meni kechiringlar deydi Abdurayim Abduvahobov va ushbu qatorda barchadan rozilik so'radi. Aziz vatandoshlar, biz ham ketguchimiz, biz ham mehmonmiz. Kelinglar, hayotimiz davomida faqatgina yaxshilik, faqatgina savob ish qilishga harakat qilaylik. Zero bu juda ham qiyin bo'lsa ham. Va aytganimdek, o'z minnatdorchiligingizni kommentariya yozib qoldiring. Zero ijodkorning oila va a'zolari albatta ko'radi. Va undan tashqari o'z minnatdorchiligingizni like orqali izhor etishingiz mumkin. Ko'rishguncha xayr, o'zingizni ehtiyot qiling.